Avlod dahshat kerim da ksit. Qayerlisan? Я готов dedim. Ого, ты готов? Pul bormi? Pul есть? Pul hast нест? Привет. Из Кипра. Привет. Pul hast нест? Конечно, есть deydi. Кидай что-нибудь. Пошли, потом спать будем. Mana oppoq постель larimda ikkalamiz ochim-ochim qilib, erkalashib. Chonim, chonim deb. Chonim, chonim deb. Uxlaymiz. Xudoga shukur. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. A, keldi mana, Behzod keldi. Teshchi Toshboyev deganmi? Ikkita gul beringlar, balkon. Ikkita gul, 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 gul. Хорошо, личка напишу. Напишу. Rahmat. Подарка so'rasa, личка напишу deydi. Yana bitta gul beringlar, bitta gul, bitta gul. Rahmat. Подарка so'rasa, личка ga yozamanmish. Пиздец. 2x. O'toq kerak emas menga. Yo'q, o'toq kerak emas. Nimaga bunaqasizlar? Odamni bir ko'nglini olishni ham bilmaysizlar, ey boru. Bir bunday nima deydi? Ozgina bir e'tibor qilib, kayfiyatini ko'tarib, jonim, jonim desa, ayol kishi o'lib qolganini bilmaydi-yu. Rahmat. 2x bitta youtuberlar, bitta tverk o'ynataman shu qizni. Пошел вон. Baradaro, so'zi rahmat, nah, Samir aka, rahmat. Urdi, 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 urdi. Urdi, urdi, urdi. Baradaro, yordam kuneton baradaro. Ro'za bitta yo'qmi? TikTokda pul дохуя такой. Man qayerdan bilaman? Man bu yerda hech kimni tanimayman. Sardor aka, rahmat. Men ham tanimayman bu yerda hech kimni. Sevishadigan bolalar yo'qmi? Ay, jonginam deydi. Ey, jonginam bilan menga pul yo'q bolalar. Nervimga tegib. Qoshing o'sdimi, Ro'za? Да, o'sibdi. Бомж ku bu qiz deydi. Ha, бомж. Как ты? Нормально. Salom, tanishlik yo'q. Нет, Samarqand. Samarqand. O'ta yomon kalatba kerram. Baliq Zafar aka, jinniroqmisiz? Ottagonni antenna qilib. Alaykum assalom. Ro'za ayi qayerda? Ayi Qozog'istonda. Ha kus, ha ker. O'ta yomon такой жмот, да? Keldi, o'ta yomon keldi, o'ta yomon. Undan foyda yo'q. Bir tiyinlik nimasi yo'q. Katta level va nima deydi? Katta levelga ruxsatmi jonim deyish. Yo'q, nega? Причем тут level? Level nimani hal qiladi? Man просто sevishib, такой mehr xolovman. Mehr xolab uxlagilarim kelyapti. Ro'zani mazalari qochib ketyapti bu gaplarimga. Потому что я не понимаю, mehr. Ingaynama mehr. Kerak bo'lsa bitta erkak tug'asan. Nimani ham bilarding. Bitta erkak. Qo'toq sen faqat tars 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 sikishsa Ne? qo'tog'ini qilasan, bo'ldi, Ne? ketasan. Ne? Mehr, ayol kishiga mehr kerak. Mehr, mehr kerak. Hayotda mehr kerak. Qo'toq bormi onlaynda mehr olib, haromi? Ayol kishiga mehr kerak. Qo'toq Hayotda bormi sen onlaynda mehr olib? Onlayndan mazza yo'q, qara, Murat, qara, qara. oh shit, oh my God. Hayotda mehr, o kim sikadi onlaynda? Jonim turyaptimi? Ah, yes deb, da. A hayotda qo'toqdan ko'chaga chiqamizmi? O'sha yerda kun 24/7 efirda bo'lsak. Shuning Долбоёб. uchun bitta yaxshisidan topasan. Hayotda mehr ham beradi, Amma pul ham o'zing beradi. topib ol birinchi. Rahmat, Parviz aka. Sen o'zingni topib ol birinchi. Man hech kimni topmayman. Menga hech kim kerak emas. Kerak bo'lsa o'zi topadi. Menga bahorlar, menga bulutlar. Voy, mana kecha yozgan голосовойlar bor. Menga ham bitta yobir topib ber degan WhatsAppda. Ay, hazillashib aytaman, nima? Yo bir topdingmi, yo bir topdim. Nima Mana, qilibdi? o'zi aytadi menga yobir topib ber. Yana pizdes, yana farishta. Men bitta Farishta emas, menga poxuy. Menga kerak emas naxuy. Farishta, qaranglar. 200. Odoblidan, qo'taq nimaligini bilmayman. Bitta beringlar, bor yo'qol, asabimga tegmay, mani nervimga tegmagin. 3x. Voy. Yetib beringlar. Спасибо. Banashetta bitta подарка bor. Manga yoqib qoldi o'sha подарка. Этот. Nechi pul turadi? Qara, Aisada ikkinchi TikTok bormi, qara? Ha. Этот, anavi bitta собака borda, собака. Kuchuk bor, shunday mana shunday yalab yalab ketadi. Nechi pul turadi o'sha? Yalab yalab ketadi. Kuchuk hozir. Да, o'sha прикольный подарка. Manga yoqib qoldi. Nomi nima? Bilmayman man. Kuchuk bor, bitta kuchuk deb ketadi. Man o'tgan safar o'tiruvdim, qarasam, mana yerda birov yalab o'tiribdi. Qaysi? Yaxshisi, yaxshi. Nomi qanaqa? 299 ta. Uchta gul beringlar. Uchta gul, uchta gul. Gul beringlar. 300 ta moneta ekan. 300 ta moneta. Uchta gul, uchta gul, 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 gul beringlar, gul. Men bu yerda tushunmayman-ku, подарка lar qanaqaligini. Amir aka, rahmat. U ikkita gul. Yana Rahmat. bitta gul, bitta gul. Bitta gul Ласковый beringlar. щенок. Да, вот этот хочу. Подарите мне ласковый щенок. Qaysi, qaysi? 299 ta ласковый щенок. Yana bitta gul beringlar, gul, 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 iltimos. Bitta gul. Alaykum salom. Bitta gul chiqmaydimi hech kimdan shuncha? Voy, rahmat, Nargiza, от души. O'sha menga yoqib qoldi. Корги. Нет, ласковый щенок. Assalomu alaykum. Yala, yala. Voy, man bir nima bosib. Mana, mana, mana. Yo'q. A, mana, mana, mana. Ay, qara, mana, ko'rdingmi? Прикольно, да? Rahmat. Не, bu emas edi. Shumi? Shumidi? Нет, или да. Boshqa yo'qmi, boshqa? 2x, 2x. Ya'ni Bitta yordam qildi, 2x, iltimos. Rahmat. 2x. Amir aka? Amir aka, bu o'zimiz Amir akami? Yo'q. Nima gap, Ro'za? Tinch. Личка ga qarab qo'ying. Nimaga tegishliyman? Man личка ga qaramayman. Подписка bo'lmasa. A, Aka. Nima gap? Да, bizga подписка bosmagan, onasini emsin, Alloh rozi bo'lsin. Да. Конечно. Bizda ham ko'chamizda bayram bo'ladi. Ласковый qo'toq, ha? Ласковый qo'toq ham bo'ladi. Самое главное, подарка bo'lsa bo'ldi. Хобот слон. Нет, ласковый щенок. Qaramaysizmi deydi. Nima qilaman men uni qarab? Nana, rahmat. Спасибо. Подарка Baradaro. bo'lsa chiqarmayman. Man nima qilaman quruq qo'toqlarni? Личка da gaplashib o'tiramanmi? Неизвестно aka, assalomu alaykum. Opa, Bigo yopildimi? Yo'q, ishlayapti. Просто Bigoda qo'tag'am yo'q, zerikdim. Planim necha kundan beri bir xil turibdi. Блядь, bitta cho'p otsa ham hisoblanmayapti. Onasini emsin, bilmayman, что делать, кому дать, кому не дать, не знаю. Yana Amerika qaytardi katta profilimni, Ro'za. Manda ham qaytarib bo'ldi-ku, haromim. Я yomon ko'raman. Nimaga подарка uradi, qaytarib bo'ladi. Seni qancha qaytdi? Drakon qaytdi bu. O'tgan oy 7 ta drakon qaytdi. Boy, yo'q, mana. Men katta kichkina profilimdan qaytdi-ku, u отдельно. Undan keyin mana kecha 9700 kecha. qaytdi. Ha? 9700. Kecha. Drakon qaytdi, drakon. U eski kichkina profilimdan birday qaytdi ikkalamizda. Undan keyin mana kecha mana qaytdi. Bilmayman, manda qaytmadi. Mandan qaytdi-de. 25 ga qaytdi, ishonasan? Kim qaytaryapti? Bilmayman. Amerika. Xudodan topqir kim bo'lsa ham. Baradaro nesтай, baradaro murdagi. Привет. Ey, Xudoyim. Ro'za, bitta tverk o'ynab ber, tur, zerikdim. Layk ham bosmaysizlar. Хотя бы laykni 10 ming qilib qo'yinglar. Tojikistondan salom, Tojikistonga salom, Tojikiston babesh. Anaqa, Ro'za. Босс aka, ты чё за фигню пишешь, aka? Чё, nima? Чё ты говоришь? Moneta qaytardimi? Bizda moneta emas, bizda алмаз. A, Bigoda 10 ming алмаз 200 dollar turadi. TikTokda 10 ming алмаз 100 dollarda, 105 dollarmi? Amerika qaytarib bo'ldi. Haromi. Zafar aka, tashlaysizmi biron narsa? Siz qayerdasiz, Zafar aka? Zafarjon 060. Ты где? Zafarjonga chidab bo'lmaydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Как пополнить баланс? Напрямую? Деньги есть? Карта есть? Ты где? Baradaro. Men Amerikadaman, lekin qayerdasiz? Приветствую, men приветствую, приветствую. Yakdilmiga. Ikkita gul beringlar, baradaro. Kim Amerikada? Ayna. Ay, давай, o'ynab ber bitta, ay. Пошел вон. Bitta TikTok urib bersin, o'ynab beraman. Пошел вон, kimsan? Bitta TikTok o'ynab bersin o'ynab deydi. beraman. Mers tursikda o'ynab beraman. Давай, bitta TikTok. Rahmat. Yana bitta cho'p tashlanglar. Mers tursikda nimada o'ynab beraman? Bitta TikTok ursin. Javob. Bitta, yana bitta cho'p uringlar, bitta gul, bitta gul, gul, gul. Bitta gul. Давай. Bitta gul, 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 gul. Mers trusikda. Man bilasan, mani asalim sevdim deydi. Voy, qo'rqoq kerak emas menga. Vers trusikda o'ynab berasanmi bitta TikTokka? Bitta TikTokka давай, ursin. Давай. Ketdik. Rozalichaga yozdim, qaramading deydi. Nimaga qarayman aka? Nima gap gapiring? Maybichaka? Hello. Она сольется точно. O'ynab ber, urib beradi. Nima deydi? TikTok ursam qochadi deydi. Hello Kim bro. aytadi? Как ты? Odamlar. Telbaday sevaman. Telbaday. Нормально. Begona fohishlarga toshoq bormi shu yerda? Да, aka, toshoq bor. Ana. Rahmat. Birinchi o'ynasin deydi. Nima deydi? Birinchi o'ynasin debdi. Qo'toqni yebdi. Ko'tingga tursiga olsam menga TikTok urguncha. 100% o'ynash uraman deydi. Nima deydi? Oy, xudoyim. Men tilim yomonda so'kib tashlayman. Bitta she'rga anoda o'ynab berasanmi? Mercedesda. Yo'q, TikTok ursin. TikTok. Yo'q aka, yo'q. Bormi? Tigr aka? Ketdik, bitta sigaret chekaylik. Onangni amini yeyapsanmi unda, Ilhom? Yo onangni eshak siksin san haromini. Familiyangga qo'tag'im. Men blok qilishni ham bilmayman. Shuni anavi заблокировать bilan ikkalasini ham bosib tashlayman. Qaysisini bosish kerak o'zi? Bilmayman, man ham заблокировать qilib tashlayman, tamom. Вообще man сразу чук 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 чук. Bugun mani kunim emas bo'ldi. Ro'za kecha mani kunim bo'luvdi, bilasanmi? Baradaro. Kecha mani kunim bo'luvdi. Bugun mani kunim emas. Как настроение? Отлично. Nima qilibdi? Mani ham kunim emas bugun. Bugun Bigoda qo'tag'am olmadim. 2 kami, 3 kami oldim. Necha olding? 3 kami, 2 kami. Voy, Profilda bor. Videomi yolg'on gapirasan, a? Ingaynami haromi, o'shaniyam yo'q qildim, подарка urdim. Доход yo'q. Kecha, ey, sen meni asabimga ko'p o'ynamagin, hozir Kecha ammingni 30 ga chiqaraman. oldim. Hozir ammingni chiqaraman. Kechagi Kecha доход laring 30 qani? ga oldim. Bugun To'xta. hech narsa olmadim. Доход Kechagi yo'q. доход laring qani? Chiqardim. Ishlatdim. Inangni amini yebsan, qo'tovush, inangni amini yebsan. Sen hammasini подарка urib yurganingni ko'rdim, haromi. Manga kelib bitta cho'p urmaysan, a, пидарас? San efirda yo'q eding. Siktirma, mana bu bo'limni videoga olib Instagramga qo'yaman. Qani, kim jo'natdi, qaysi yo'bir berdi uni? Bilmayman, kim jo'natdi. Har kuni shunaqa deysan, bilmayman deysan, baloni hammasini Bilmayman. bilasan. Bir o'zi bitta atirgul, haromi. Qani, ko'rsat. Olib kel, beri qarang, ko'tarib olib kel. Oy jonim. Qani? O'rtasiga nima bitta oq qo'ymagan? Вкус i yo'q odam jo'natibdi. Ingaynami, siktir. Вкус i yo'q odam jo'natibdi. Qaysi biringni ko'ting katta? Voy. Nima qilasan, yalab turasanmi ko'timiz katta bo'lsa? Oh. Красиво. Kami qani? Xonasida. Ichi qora dedi. Kim, manimi, bo'z? Qo'tomni yebsan, bo'z. Amamni yebsan, гандон. Вкус li odam deysan, ayda harom, o'zingga bitta atirgul hech kim jo'natmaydi meni. Qo'tag'imni yebsan, kecha kelgan клубника в шоколаде. Зато manga tillalar keladi, sikamanmi man gullarni? To'xta, balki manga ham Tamam, tillalar pulini olaman. Nima qilaman men gulni? Nima qilaman? Chirib so'lib qoladi. Men tillalar olaman, долбоёб, sanga o'xshab kumush pumush taqib yurmayman. Ебан. Tilla pulini ushlab turadi любой momentda. Любой время lombardga qo'yasanmi, sotasanmi, pul bo'ladi. Gulni nima qilasan? Bir kun olasan, vau deysanda, jalab deydi. Onang jalab bo'z. Yo onangni eshak siksin. Hozir bu profilimdan boraman, o'chirib turib, Rozani efiriga ham qaytib kirolmaydigan blok qilaman. Yo onangni eshak siksin. Harom. Yo, rostda misol uchun bunday nima deydi, gul olgan bilan chirib so'lib qoladi. Клубника в шоколаде keladi, uni Gul bo'ladi. bu sovg'a emas. Gul — это дополнение к подарку. Gul sovg'a emas. Qani, sovg'asini Bu это ko'rsatchi, e'tibor. qani. Bo'pti, sovg'asini ko'rsat. Sovg'asini ko'rsat. Пока hozir shu, man qayerdan bilaman? Man bilmayman, kim jo'natdi, haromi. Mana Tug'ilgan kunim ertan. Bugun доставка keldi. Balkim tug'ilgan kunimga brilliant keladi. Qayerdan bilasan? Qani, brilliantni 600 dollarga olmaysan, ебан, mana bitta Hammadan nimani boshqatdan tug'ilyapti, haromi. Hey, bitta mana nimani bilasan, mana brilliant emas, tillani o'zi 1000 dollar. Ебан, sen 600 dollarga qanaqa brilliant olmoqchisan? Вкус yo'q, qo'tovush. Ko'k ko'z. Siktir. Ko'k ko'z. Bo'z, onang o'lsin, haromi. Ertalabgacha bomdod namozigacha onang o'lsin, bo'z. Красиво. Ha, o'zing bilan qo'shib tushirgin, o'zing bilan. Красиво. Manga yoqdi. Alloh rozi bo'lsin, kim jo'natgan bo'lsa. Oh, Yo'q, Jahongir. Qarang, yozib ketyapti. Menga jalab palab deb yozyapti-yu. O'zini onasi jalab bu haromini. Man chekkanim yo'q. Payzi ketdimi yo yondan ko'rinmay. Qoldi. Payzi qani dedi. Настроение ko'taradi. Payzi qani dedi. Mani avimda boshqatdan tug'ilyapti. Bilmayman man. Ko'rgim keldi seni shunchaki. Rossiyadamisiz dedi. Yo'q, ey, astag'firullah. Rossiyada nima bor menga? Onasi Man uyimdaman. ko'rinib qoldi-ku videoda. Man Oy, uyimdaman, ko'rindi. Qozog'istonda. Tilla qo'toq kerakmi deydi. Да, tilla qo'toq kerak. Hozir Instagramga qo'yamiz. Happy birthday to you. A. Hozir efiringga boray, anavi harom onasini sikkanni blok qilay, bo'lmasam ko'nglim joyiga tushmaydi hozir, to'xta. Bo'pti, balkon, всем rahmat. Nimaga bu наоборот bo'lib qolgan?